2025-yil 20-fevraldagi O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'RQ 1035-sonli qonuniga binoan bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonunga kiritilgan qo'shimchalarga ko'ra ota-onalar yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar tomonidan o'z farzandlarini qonunga xilof ravishda diniy ta'lim olishga jalb etish taqiqlandi. Bunga ko'ra ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra ota-onalar yoki ularning o'rnini bosuvchi shaxslar tomonidan o'z bolasini qonunga xilof ravishda diniy ta'lim olishga jalb etish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 10 baravarigacha jarima solishga, mazkur huquqbuzarlik takroran 1 yil davomida takrorlansa, bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravaridan 15 baravarigacha jarima solishga, shuningdek 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi belgilanishiga sabab bo'ladi.